بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنسان قلب قلب مزيء إيمان هدايات أزر بيت دا بو دقيقة لردى Juma namozini ado qilishlik hissini, xohishini, rag'batini qalbimizga solib qo'ygan buyuk Robbimiz Parvardigorimizga hamd va sanolar bo'lsin. Ushbu ulug' oy, Rajab oyi va muborak Sayyidul Ayyom Hajjil Masokin juma kuni muborak daqiqalarda hammamiz tomonimizdan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga durud va salovat va salomlarimiz bo'lsin. Hammamiz xolis niyatlar bilan zimmamizga yuklatilgan juma namozini ado qilishlik maqsadida Allohni baytiga qadam ranjida qildik. Alloh subhanahu va taolo qadamlarimizga hasanotlar bitsin. O'zini baytidan ibodatlari qabul, duolari ijobat, gunohlari kechirilgan holatda qaytmoqligimizni Alloh hammalarimizga nasib aylasin. Bu kunlarda bizlarning saflarimizga kela olmagan bemorlarimiz, biror bir mushkulat bilan yurgan birodarlarimizga Allohu taolo o'zi mushkulotlardan najot bersin. Kasalman dardmanlarimizga Alloh barakotli sog'lik, sihat, shifo ato aylasin. Allohu taolo hammalarimizni murod maqsadlarimizga o'zi muvaffaq qilsin. Aziz birodarlar, bugun sizlar bilan suhbatlashib, iymonlashib, fikr almashadigan qo'limizdan kelgancha bilmaganlarimizni o'rganishlik mavzusi bu kasbga sadoqat deb nomlangan. Kasb o'zi nima? Kasb qilishlik dinimizda qanday mavqega ega? Kasb deganda uni tushunchasi nima? Insonlar o'rtasida bu kasbning muhimligi, uni dolzarligi qanchalik darajada? Dinimizda kasb qilishlik fazilati qanday? Va uni ta'rifi va kasb qilishdan maqsad nima kabi inshaalloh savollarga javob topishlikka harakat qilamiz. Avvalambor ba'zida o'sha insonlarning o'rtasida ba'zilar shunday bir o'ylaydiki, Alloh subhanahu va taolo butun insoniyatni yaratib, to qiyomatgacha keladigan butun mavjudot va mahluqotlar haqidagi taqdirini bitib qo'ygan bo'lsa, rizqimizni Alloh yozib qo'ygan bo'lsa, Alloh taqdir qilgan rizqdan biror bir ortiqcha luqma ham, biror bir kam luqma ham yeya olmasak, unda kasbda nima keragi bor? Degan bir e'tiqodni qilishliklari mumkin. Lekin dinimizda kishilar o'rtasidagi kasb-u hunar bu qanchalik dolzarb, qanchalik muhim ekanligini ulamolarimiz bunga bir necha ta'riflarni berganlar. Xususan kasb nima? Kasb shuki, biror bir maqsadni hosil qilishlik uchun ana o'sha maqsadga sa'y harakat qilishlik va unga sabab bo'ladigan narsalarni ishga solishlik kasb deb nomlanadi. Ya'ni kasb nima desa, insonda bir maqsadi bor. Masalan, aytki borish kerak. Shu yerga borib, ana bir ustunni ushlashlik kerak. Shu insonni o'sha maqsadi hosil bo'lishligi uchun bunga sa'y harakat qilishligi va unga sabab bo'ladigan omillarni ishga solishligi kasb deyiladi. Ya'ni o'sha odamni shu ustunga borib, ustunni ushlashligi uchun yurib borishligi, o'rindan turishligi, qadam tashlab a'zolarini qimillatib borib ushlashligi shu odamni ustun ushlashlikka nisbatan kasb hisoblanadi. Endi unda tavakkul nima? Tavakkulning ta'rifi esa ulamolarimizning ta'rifi bo'yicha tavakkul shuki, dunyo va oxirat ishlarida foydani o'ziga jalb qilishlik va zararni daf qilishlikda qalbni Allohu taologa sidqi dildan suyantirishligi va qalbni Allohga bog'lashligidir degan ekanlar. Mana tavakkulning ma'nosi, tavakkulning ta'rifi shuki, inson dunyo va oxirat ishlarida o'ziga foydani jalb qilishlik, biror bir foyda, biror bir yaxshilik, o'ziga manfaat yetkazadigan biror bir narsani jalb qilishlik, o'ziga tortishlikda yoki o'ziga yetadigan zararni daf qilishlikda qalbini Allohu taologa bog'lanishligi mana shu tavakkul deyiladi. Mana shu tavakkul.
Shuning uchun insonlar tomonidan qilinadigan kasb va tavakkul ikkalasi barobar amalga oshirilgandagina u haqiqiy insondan qilingan harakat va Allohga bog'lanishlik bo'ladi. Shuning uchun Ahli sunna val jamoa e'tiqodi bo'yicha tavakkul qalbga va kasb esa a'zolarga bog'liqdir deydilar. Uni sababchilari bo'lgan asboblar esa qachoniki ana o'sha asboblarni ishga solinmaguncha tavakkul hosil bo'lmaydi deydilar. Qachoniki inson o'zi yetib olishlikka biror bir narsani niyat qildi-yu, yurishligini yoki borishligini niyat qildi-yu, bu tavakkul bo'lmadi. Balki uning uchun nima qiladi? Uni asboblarini ishga soladi. Ya'ni yurib borishlik oyog'inda turib qadam bosishlikka harakat qiladi va uni istaydi, niyat qiladi. Ana o'shandagina kishi tomonidan u kasb vujudga keladi degan ekanlar. Shuning uchun ham Hazrati Anas radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda bir kishi "Ey Allohning rasuli, ulovimni, ya'ni mana degan markabimni bog'lab turib tavakkul qilaymi yoki qo'yib yuborsam ham tavakkul qilsam bo'laveradimi?" dedi. Ya'ni bir ulovim bor, bir tuyam bor. Shuni Allohga tavakkal qilib qo'yib yuborsam, shu qo'yib yuborib tavakkal qilaymi yoki uni bog'lab qo'yib keyin tavakkul qilaymi?" dedi. Shunda payg'ambar alayhisolatu vasallam ulovingni bog'laginda ana undan keyin Allohga tavakkul qilgin dedilar. Qo'yib yuborib turib, Alloh o'zi saqlab qo'yadi demagan, balki avval uni harakatini qilgin. Saqlashlik omilini harakatini o'zingdan bajargan. Ya'ni Alloh saqlashlik uchun har yoqqa yo'rg'alab ketmasligi uchun avval uni bog'lab qo'yishing kerak. Ketib qolmaslik kerak. Ana o'sha sababini sen bajarasan, ana o'sha tavakkulni ana endi Robbingga topshirasan. Allohim, seni yo'lingda shuni seni himoyangga topshirdim. O'zing buni panohingda asragin deb Allohga endi e'timod qilinadi. Ana undan keyin Alloh taolo uni saqlaydi. Uni qo'yib yuborib turib, Allohga tavakkul yuraversin desiz, borib u birovni o'tlog'iga kirib ketadi yoki o'zini halok qiladi. Hazrati Muaviya ibn Qurra radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Hazrati Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu Yaman ahli, ya'ni Makkadan uzoqro bir joy hududda shu Yaman ahlidan bo'lgan bir guruh odamlarga yo'l qilib qoldilarda, ulardan so'radilar. Jim o'tirishdi, hammalari bekorchilik. Sizlar kimsizlar o'zi? Deb so'radilar. Shunda haligi bir guruh odamlar aytdilarki, biz Allohga tavakkul qilguvchilarmiz deyishdi. Shunda Hazrati Umar radhiyallohu anhu aytdilarki, yo'q, sizlar Allohga tavakkul qiluvchilar emassizlar. Sizlar g'irt tekinxo'rsizlar dedilar. Tavakkal qiluvchi odam oldin donni yerga sepadida, ana undan keyin Allohga tavakkal qiladi dedilar. Ya'ni sizlar bu yerda bekor laqillashib o'tirganinglar bilan osmondan o'zi don yog'ib qolmaydi. Haqiqiy Allohga tavakkal qiladigan odam oldin donni yerga sepadi. Ana undan keyin Allohga tavakkal qiladi. Sepib qo'ygandan keyin Allohim, ana endi bu rizq bo'lguvchi donni yerga qadadim. Bunga barakot ber. Rizqimga sabab qilgin. Buni o'zing undirib o'stirgin deb ana o'sha haqiqiy tavakkul bo'ladi. Oyog'ini osmondan qilib rizqimni yetkazadi deyishlik u tavakkul emas. Ya'ni tavakkul haqiqiy mukammal bo'lishligi uchun undan avvalo kasb, ya'ni a'zolarning harakati namoyish bo'lishlik kerak. Hazrat Imom Buxoriy Abdulloh ibn Abbos radhiyallohu anhu dan rivoyat qiladilar, u kishi aytadilarki, Yaman ahlilari aksarlari hajga kelgan vaqtlarida oziqa olmasdan, hech qanaqa bir oziqa yemish, ichish olmasdan kelishardi va aytardiki, biz tavakkal qilguvchilarmiz deyishardi. Makkaga kelgan vaqtlarida odamlardan keyin tilanishlikka kirishardi deydilar. U tavakkal emas-da u. Ya'ni har bir narsani inson oldindan bajarishligi, amalga oshirishligi uchun uni sababini amalga oshiradi. Ya'ni qorni to'yishligi uchun odam yeyishlik kerak. Mana shu dunyo hayoti sababiyat olami. Hamma narsani Allohu taolo sababga bog'lagan. Go'yoki bizni yeb ichishligimiz ham. Ya'ni tug'ilganimizdan to o'lgunimizga qadar bo'lgan bu hayotda yashashligimiz uchun tanamiz tik turib, nafas olib, qonlarimiz aylanishligi uchun bunga ozuqa kerak.
Ya'ni to'yishligimiz uchun yeyishligimiz kerak. To'yib mana shu tanamiz tik turishligi uchun yeyishligimiz kerak. Go'yoki bir odam yotib olib, hozir mana qornim ochdi, ha to'g'ri. Hozir anu oshxonaga kiryapman-da, buyurtma beryapman. Menga 4 ta shashlik bering. Birinchisiga 1 kosa sho'rva bering dedim. Mana hozir sho'rvani ichyapman. O, juda shirin ekan. Ana endi birma-bir sekin shashligini yiyapman. Nonga qo'shib yedim. Oxirda choy ichdim, nonlar bilan yeb oldim. Ana endi qornim to'ydi degan xayol qilishligi bilan hech qachon odamning qorni to'yib qolmaydi. To'g'rimi? Hech qachon odamning qorni to'yib qolmaydi. Go'yoki bizlarning ham amalimiz, bizlar tomonidan qilinadigan kasb ham xuddi shunday. Ya'ni hozir men halol mehnat qilyapman deb o'zimizcha ketmonda shaklini ushlab turib, yer chopyapman deganimiz bilan yer chopilib qolmaydi. Qornimni to'yg'izyapman deganimiz bilan qornimiz to'ymagani kabi bizni hayoti dunyoda qilmagan amallarimiz, bajarmagan ibodatlarimizni xayol qilib, orzu qilib, keksa bo'lganimda nafaqaga chiqqanimda mana shunday mana shunday hajlarga boraman, kechalari bilan toat ibodat qilaman, hozir namoz o'qiyapman mana deb xayol qilganimiz bilan o'z-o'zidan o'qilib qolmaydi. Kasb Allohning huzurida u amal bo'lishligi uchun Allohdan savob talab qilinishligi uchun avval u amal bajarilishligi kerak. Orzu, havas, xayolda mavhum narsaga inson uchun hech qanaqa bir foyda yo'q. Shuning uchun dinimizda qilingan kasb, ya'ni amalga oshirishlik, maqsadni hosil qilishlik uchun a'zolarning harakat majmuasi bu kasb deyiladi. Mana shu qo'limizni qimmillashi nima uchun qimmilladi? Birovni urish uchunmi yoki birovni qo'ldan tortishlik uchunmi? Bunga ham javob beramiz. Mana shu bizni kasbimiz bo'ladi. Shu amalimiz. Bir odam suvda cho'kib ketyapti. Shu qo'limiz bilan tortib oldik. Shu bizni kasbimiz. Ya'ni niyatimiz nima bo'ldi? Niyatimiz shu odamni qutqaray degan niyat bo'ldi. Va u niyatimizni amalga oshirishligimiz uchun qo'limizni cho'zib, uni qo'lidan ushab tortib suvdan chiqarib qo'ydik. Mana bu bizning amalimiz bo'ldi. Shu bizni kasbimiz. Bizning kasbimiz mundoq tepaga qarab turib, tepasida turib turib, ha, cho'kib ketyapti ekan. Qani-qani chiqaqa, chiqaqa. Mana qo'limni berdim deb qo'limizni uzatmasdan turganligimiz biz uchun kasb bo'lmaydi. Bizning kasbimiz ana o'sha maqsadimiz hosil bo'lishlikka yetarli harakatni amalga oshirilsakgina ana unda keyin kasb bo'ladi. Shuning uchun ham islomiy tasavvur bo'yicha, ya'ni islomiyat tasavvurida hamma narsa Alloh taoloning irodasi va belgilangan taqdiri bilan bo'ladi. Bu taqdir esa yer yuzidagi insonlarning faoliyati orqali vujudga keladi deydilar. Islomiy tasavvurni islomiy tasavvuri bo'yicha, ya'ni hamma narsa Alloh taoloning taqdiri ilohiysida, uni taqdirida bitilgan, hattoki shoh shabalarni qimmillashligi-yu, biror bir uylarni qulashi-yu, yoki biror bir narsani harakatga kelishligi Alloh taoloning taqdiri bilan, lekin shu bilan bir qatorda u faoliyatni yer yuzidagi biror bir taqdirni amalga oshirishi esa ana o'sha insonlarni yoki Allohu taoloning mahluqotlarini faoliyati orqali yuzaga chiqadi. Bargini qimmillashligi uchun Allohning mahluqi bo'lgan shamol kelishligi. Yomg'ir yog'ishligi uchun bulutni kelib, ona bulutni aynan Allohning izni bilan tushirishligi. Qorong'i bo'lishligi uchun quyoshni botishligi. Kun chiqishligi uchun quyoshni chiqishligi. Hamma narsani Alloh taolo sababga bog'lab qo'ygan. Shular kabi sizu bizlarni har bir hafta harakatimiz Allohning huzurida ertadan keyin men amal qildim, Alloh menga bir o'zingning huzuringdan bir savob bergin degan niyat bilan qilayotgan amalimizga ana o'sha shu dunyoda nima amal qilgan bo'lsak, ana o'sha faoliyatimiz orqasidan biz Allohdan savob umid qilamiz. Alloh subhanahu va taolo har bir ishni o'zini sababi bilan yaratib qo'ygan. Qachonki agar sabab vujudga kelsa, ana undan keyin natijaga erishiladi. Avval sabab bajariladi, keyin natija hosil bo'ladi. Mana shu narsa insonlar o'rtasida takrorlangandan keyin go'yoki ularning odatiga kirib qolgan. Ha, ertaga kun chiqsa, yoki
ertaga bo'lsa, keyingi haftaga go'yoki u narsalar insonlarni bir o'zini faoliyatiga yoki bo'lmasam har kunlik odatiga aylanib qolganidan keyin sababiyatni ham esdan chiqarib qo'ygan. Go'yoki mana shu inson hayotda yashab turib rizqni talab qilishligida ham inson ham kasbni ham tavakkulni esdan chiqarib qo'ygan. Nima uchun desa, uni sababi insonlarni odatiga kirib ketganida. Lekin ana o'sha inson Allohu taolo tomonidan rizqni talab qilishligida ham kasb kerak, ham tavakkul kerak. Ana unda haqiqiy u mukammal kasbga Allohu taolodan rizq talab qilishlikka sabab omil hisoblanadi. Hazrati Umar radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi, u zot payg'ambar alayhisolatu vasallamdan aytadilarki, qala rasululloh sallallohu alayhi vasallam, law annakum tawakkaltum ala allohi haqqa tawakkulihi razaqakum kama yarzuqu at-tayra taghdu himasan wa taruhu bitanan. U zot aytadilarki, agar sizlar haqiqiy Allohga tavakkul qilgan bo'lganinglarda sizlar go'yoki och holatda uchib ketib rizqlanib kelgan, qorni to'yib kelgan qush kabi rizqlangan bo'lardinglar, sizlar shunday rizqlangan bo'lardinglar deb marhamat qildilar. Ya'ni Allohu taologa tavakkul, hattoki o'zini qushini, masalan, inida bo'lgan qush ertalab chiqib ketayotgan vaqtida qorni och bo'ladi. Qorni hech narsa bo'lmaydi, uyda zaxirasi ham bo'lmaydi, lekin tavakkulni shunchalik darajada qiladiki, Allohim mani rizqimni o'zing yetkizgin deb chiqib ketadi. Yotgan joyida rizq bergin demaydi, balki rizq talab qilishligi uchun uchib chiqadi. Va Alloh taqdir qilgan, iroda qilgan rizqni terib, yeb, qorni to'yib o'zini uyiga qaytib keladi. Payg'ambar alayhisolam aytayaptilarki, sizlar ham haqiqiy Allohga tavakkal qilganinglarda xuddi go'yoki mana shu qush kabi rizqlangan bo'lardinglar. Lekin haqiqiy tavakkul qila olmaymiz-da. Tavakkulimizni ba'zi bir kasbga bog'lab qo'yamiz. Ba'zi insonlarning o'rtasida shundayki, men shu bilan tirikman deb qo'yadi. Men shu mashina bilan tirikman. Mashinam bo'lmasa, mani rizqim o'ladi, to'xtaydi deydi. Yoki bo'lmasa, mani tijoratim boqiyapti deydi. Noto'g'ri lafz shu ham. Mani shu mol boqiyapti deydi. Men shu bilan tirikman deb qo'yaladi. Xudo asrasin, bu insonni iymoniga futur yetkazadigan kalimalar. U sabab xolos, bir sababiyat xolos. Lekin unga Alloh taolo tomonidan halol rizqni kelishlik bitta sababi, bitta asbobi xolos, bitta moli yoki bo'lmasa bitta mashinasi. Inson Alloh taolodan rizqni talab qilishlikda unga sabab bo'ladigan asboblarni ishga soladi, uni barakotini, halolini Allohdan so'raydi. Alloh xohlasa beradi o'shanda ham, xohlasa bermaydi. Lekin bandadan kutilgan harakat ana o'sha mashinasini minib yoki o'shanda masalan taksistlik qiladimi, yoki birovning yukini yuklaydimi, yoki ketmon chopadimi, ana o'sha harakatini ishga soladi, ana undan keyin Allohu taolodan rizqni talab qiladi. Mana shu narsa inson uchun hayotdagi eng kasbini halolidan talab qilishlikka omil hisoblanadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarda marhamat qilib aytdilarki, "Man talabat dunya halalan isti'fafan anil mas'alati va sa'yan ala ya ahlihi va ta'attufan ala jarihi ba'athallohu yawmal qiyamati va wajhuhu kal qamari laylatil badr." Kimiki Alloh subhanahu va taolodan bu dunyoda biror rizqni talab qilsa-yu halol dunyoni talab qilishligida birovlarga soil bo'lishligidan, ya'ni birovlarga tilanchilik qilishligidan saqlanishlik uchun Allohdan halol rizq talab qilsa yoki o'zini ahliga ularni boqishlik maqsadida, ularga yedirishlik maqsadida halol rizq talab qilsa, bunga sa'y harakat qilsa va qo'ni-qo'shnilariga yaxshilik qilishlik maqsadida sa'y harakat qiladigan bo'lsa, Alloh subhanahu va taoloni oldida qiyomat kunida go'yoki Badr kechasidagi Badr oyidek to'lin oy kabi Allohning huzurida yuzi yorug' holatda yo'liqadi dedilar. Va man talabat dunya halalan mukasiran mufaxiran muraiyan laqiyalloha ta'ala yawmal qiyamati va huwa alayhi g'adban. Kimiki agar
moli dunyoni ko'paytirishlik yoki ana o'sha moli dunyo bilan faxr qilishlik yoki birovga riyo qilish, birovga ko'rsatishlik maqsadida halol yo'l bilan agar dunyoni talab qiladigan bo'lsa, Allohu taologa yo'liqqan vaqtda Alloh unga g'azablangan holda turgan bo'ladi deb marhamat qildilar. Haromiga emas, haloliga. Ya'ni halol rizqni talab qilyapti-yu, lekin shu halol rizqida odamlarga bir ko'rsatib qo'yib, pul yig'ishdi qanaqaligini deyapti. Boylik qanaqa bo'lishligini, qanaqa ishlatishligini, qanaqa qilib sarf qilishligini, to'y qilishligini ko'rsatib qo'yib odamlarga deb pul yig'yapti. Bir mana falonchi mana bunaqa to'y qildimi? 4 ta mashina aytibdimi? 10 ta mashina aytaman. Falonchi ana to'yxonada qilibdimi? U undan ham kattasida qilaman. Nech kilo? 100 kilo damlabdimi? 150 kilo och damlayman. Shuni orqasida harakat qilib, haroriga qaramasdan u oyotibdi, ishlayotibdi. Lekin maqsadi riyo qilish, birovga ko'rsatishlik maqsadida. Halolidan hattoki shuni maqsad qilib talab qilsa ham, Alloh subhanahu va taoloning huzuriga borganda Alloh subhanahu va taolo unga g'azab qilgan holatda turadi dedilar. Mol dunyo talab qilishlik bor. Maqsad nima? Bola chaqamni halol yedirib, halol ichiray. Shularga bosh bo'lay. Orttirganimdan qo'ni qo'shnimga muruvvat qilay, sahovat qilay degan maqsadi bor. Halol kasb qilyapti, birovga tilanib qolmay. Birovga qaram bo'lib qolmay. Birovdan tama qilib qolmay degan maqsadda harakat qilyapti. Mana shu insonni halol mehnat qilib, rizq izlash maqsadida sa'y harakat qilishligi Alloh subhanahu va taoloning huzuriga borganda go'yoki yuzi to'lin oy kabi Alloh taoloning huzurida shunday yuzi yorug' holatda ro'baro' bo'ladi. Lekin aksi bo'lsa-chi? Halol xizmat qilyapti-ku, halol kasb qilyapti-ku, lekin maqsadi haligindek. Riyo, birovga ko'rsatib qo'yay. Pul topishni qanaqaligini men hali ko'rsataman degan riyosi bor, qalbida g'arazi bor, manmanligi bor. Ana o'sha insonga Alloh subhanahu va taolo hattoki haloldan talab qilgan bo'lsa ham, unga Alloh taolo qiyomat kunida g'azab qiladi. G'azabini sochadi Alloh taolo. Hech qaysi bir bandaga Alloh g'azab qilmasin. G'azab qilgan insonni Alloh halok qiladi. Endi agar mana shu topiladigan moli dunyo agar shubha bilan talab qilsa-chi? Topiladigan moli dunyoni birovga zulm qilib yoki harom yo'l bilan talab qilsa-chi? Unda Alloh asrasin. Unda Alloh xaloq qiladi. Bundan panoh so'rash kerak. Hatto Hazrati Davud alayhi salatu vasallam deyiz zot ham bilamiz bu zot podshoh bo'lganlar, ham payg'ambar bo'lganlar. Kunlarning birida o'zlarini odamlar orasiga tanimaydigan holatda boshqa suratga kirib har xil kiyimlarni kiyib olib, xalqni orasida o'zlari haqida fikr bilishligi uchun odamlarni orasida o'zlari haqida so'rab yurdilar. Podshoh qanaqa odam? Falonchi qanaqa odam deb so'rab yurdilar. Har kim har xil fikrlarini bildirib yurdi. Va Alloh subhanahu va taolo tomonidan elchi qilib Hazrati Jabroil alayhi salatu vasallamni odam suratida o'z zotga Alloh taolo yo'liqtirib qo'ydi. Hazrati Davud alayhi salatu vasallam shu yigitdan o'zlari haqida so'radilar. Shunda haligi yigit suratidagi Jabroil alayhi salatu vasallam aytdilarki, juda ham yaxshi podshoh. Yaxshi odamu, lekin musulmonlarni yig'ilgan molidan o'ziga ishlatadi dedi. Mana shu aybi bor. Ya'ni o'zi kasb qilmaydi. Musulmonlarni yig'ib qo'ygan molidan yeydi. Shu bitta aybi bor-da dedi. Bu Hazrati Jabroil alayhi salatu vasallam odam suratida ularga aytyaptilar. Shunda Hazrat Davud alayhi salatu vasallam keldilar, istig'for aytdilar. Mihroblariga turib olib Allohga duo qildilar, yig'ladilar, tazarru bilan duo qildilar. Robbim menga shunday bir manfaatli bir mehnat kasb berganki, ana o'sha kasbim bilan, mehnatim bilan halol rizq talab qilay. O'zimni ahllarimni halol boqayin deb duo qildilar. Shunda Alloh subhanahu va taolo tomonidan u zotga shunday bir kasb ato qilindi. U ham bo'lsa temirchilikni Alloh taolo berdi. Bu haqida Alloh subhanahu va taolo kalomida shunday marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa laqad atayna Dawuda minna fadla ya jibalu awbi ma'ahu wat-tayr wa alanna lahu al-hadid. Sadaqallahu azim. Batahqiq biz Dawud alayhi salatu va salamga o'zimizni fazlimizdan berdik.
unga fazl berdik. Va tog'larga va qushlarga u bilan birga qo'shilib tasbih aytinglar dedik. Va unga temirni go'yoki xamirdek yumshoq qilib qo'ydik dedi Alloh taolo. Hazrati Davud alayhi salatu vasallam temirni bolg'a bilan urmaganlar. Qizdirmaganlar. Hattoki qo'llariga shunda bir temirni olib, yasayman desalar, shunda Alloh taolo yumshoq go'yoki xamirga o'xshatib qo'ygan. Temirni shunda shakliga solib narsa qilib yasavurganlar. Mana shu temirdan hatto jangda kiyiladigan savutlarni yasaganlar. Savut bo'lmasa qanaqa qiyin yasash. Lekin Alloh subhanahu va taolo temirni bu zotga mana shunday yumshoq xamir kabi qilib qo'ygan. Shu zot ham hattoki Allohning yo'lida halol mehnat qilishlik uchun bo'lmasa mol dunyolari yetardi. Lekin halol mehnat inson uchun barakot bo'lishlik, kasb-i hunar o'z qo'l mehnatim bilan boqay deb Alloh taolodan tazarru bilan duo qilib so'radilar. Alloh taolo mana shu fazlini berdi. Shunday zot ham hattoki o'zlarini ahllarini mana shunday halol mehnat bilan boqdilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir kuni sahobalar bilan o'tirgandilar. Oldilaridan bir yigit arobiy, juda bir biloklarda kuchi bor. Hozirgi kunda haligi shug'ullanib yuradigan bolalar bor-ku, zabardast ko'rgan odamlar juda havas keladi. O, toshni ham ko'tarib yorsa kerak deb havas qiladigan. O'sha vaqtda ham shunaqa bir zabardast, shunaqa baquvat bolalar bo'lgan ekan. Bir arobiy kishi juda ham baquvat, qahramon yurganda yerlarni tepib-tepib yuradigan sahobalarni oldamdan o'tib ketdi. Hammalari og'izlari ochilib, voy, juda ham baquvat odam ekan u. Jahkirishgan ekan. Qaniydi endi bu Allohning yo'lida jang qilsami? Hamma narsa, hammasini o'ldirib yuboradi. Qahramon bo'ladigan ekan, Allohning yo'lida kurashadigan ekan deb xaliginga havasman bo'lishdi. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam sahobalarni, xususan Hazrati Abu Bakr va Hazrati Umar radhiyallohu anhumalar ham boradilar. Ularni gaplaridan payg'ambar alayhisalom ajablandilar va aytdilarki, agar shu odam faqat jangga emas, agar shu odam o'zini ota-onasini, o'zini dunyoga keltirgan ota-onasini harakatida ularni boqishlik, ularning xizmatida harakat qilsa, unda ham Allohning yo'lida bo'ladi dedilar. O'zini ahllarini, farzandlarini halol mehnat bilan boqay degan maqsad bilan harakat qilib yursa ham unda ham Allohning yo'lida bo'ladi dedilar. O'zini nafsini haromdan saqlay, odamlardan behojat bo'lay, birovga tilanib qolmay degan maqsad bilan harakat qilib kasb qilsa, unda ham Allohning yo'lida bo'ladi dedilar. Agar mana shu kuchi bilan odamlarga agar riyo yoki kursin uchun harakat qiladigan bo'lsa, unda shaytonning yo'lida bo'ladi dedilar. Ya'ni kuchimni ko'rib qo'ysin, men birovni urib o'ldirib qo'yaman degan birov kibr bilan yuradigan bo'lsa, u shaytonning yo'lida yuribdi ekan. Lekin o'sha bilagidagi kuchini ko'rsangiz havasingiz keladi-da, u bir 100 kilani ko'tarib yuboradi. Lekin qaniydi o'shanga g'isht terdirsangiz, ish qildirsangiz, halol mehnat bilan bolasini boqsa, ana o'sha ham Allohning yo'lida jang qilish shart emas, Allohning yo'lida yurishlik uchun. Balki o'zini ahlini shunday kishilar bor, tinmaydi ertalabdan kechgacha shu bolani boqay. O'zimni ahlimiga o'zim halol mehnat bilan o'zim qaramog'imga olay degan maqsad bilan harakat qiladi. Mana shu inson go'yoki payg'ambar alayhisolatu vasallamning ta'riflari bo'yicha go'yo jangga chiqqan Allohning yo'lida yurgan jangchi kabi harakat qilib yuribdi. Mana shunday halol mehnatni, halol kasbni inson harakatida bo'lishi kerak. Albatta, mana shu kasbdan ko'zlangan murod maqsad ham kishilarning o'rtasida kasb tanlashlikda uni odobi insonlarga bir naf yetadigan bo'lishi kerak. Halol mehnatni shunday qop-qotta bolalar anaytda shar ushab turibdi, 100 talab sharni ko'tarib turibdi mana qilib. Shu yarashadiganmi endi bir hech yarashmaydigan ishni, bilagida kuchi bor, aqli farosati bor yosh bolalar qiladigan ishni. Shunday ish bo'lsinki, ana o'sha ish bilan inson manfaat topsin, birovga qori foydasi tegsin. Bir zamonda podshohni quloqiga bir xabar yetdi. Shunday xabarki, ey podshoh, sizning xalqingizning orasida bir juda ham bir mergan odam paydo bo'libdi. Hammani o'ziga qaratib merganligini o'rgatyapti. O'zi hamma o'sha odam bilan ovora tomosha qilishyapti. Juda ham mergan ekan, juda iqtidorli ekan degan xabar yetdi.
darrov podshoh aytdi, qani saroyga olib kelinglarchi dedi. Haligi odamni saroyga o'rtaga qo'ydida, qani hunaringni ko'rsat dedi. Haligi har xil narsalarni o'ynab, bir narsalarni ko'rsatdi-da, hattoki kichkinagina bir g'altak ipni ushlab turib, uzoqqa qo'yib qo'yilgan ignani teshigiga haligini uchkur qilib ipni o'tkazib yubordi. O, qarsak vozli bo'lib ketdi, uchtak vozli bo'lib ketdi. Podshoh ham ko'ngillari ko'tarilib, "Ey barakalla, juda yaxshi ish qilding" dedi-da, "Qani buni bir kiyintiringlar, sarpolarni beringlar, bunga sovg'asini, hadiyasini beringlar" deb taqdirladi. Ja xursan hammani oldida rahmat rahmat deb turdi. "Ana endi buni ustidagilarni hammasini yechib olinglar-da, bunga darra uringlar" dedi. Hamma hayron qoldi. "Podshoh, ha bunga hozir e'zozlab hadya berib turdingiz. Ha nima uchun endi buni jazolayapsiz?" deb ajablanadi. Podshoh aytdiki, "Mayli, bu bo'lgan bitta qilig'iga mendan bitta sovg'a, mendan hech narsa emas bu narsa. Mayli, qilgan ixtiroriga berdim. Lekin o'ylab qarasam, bu ignadan ipini o'tkazishligi na davlatga, na odamlarga foyda keltirar ekan. Bunaqa bekorchilikdan yurib pul topgandan ko'ra halol mehnat qilsin deb uryapman" degan ekan. Ya'ni qilgan kasbimiz birovga foyda bersin, xalqqa, insonlarga, mu'min musulmonlarning og'irini yengil qilsin. Shunday kasb bo'lsin. Shunday kasblar bor, harom kasblar. Harom narsani sotish, harom narsani iste'moli ham qanday harom bo'lsa, masalan, harom narsalarni sotadigan aroq bormi? Yoki o'sha kayf qiladigan narsalarni savdosi ham harom hisoblanadi. Halol narsani savdosi ham harom. O'lgan molni go'shtini sotishligi ham harom. O'zi ham qancha harom bo'lsa, uni savdosi ham harom. Insonlarga zarar yetkazadigan narsani sotishlik yoki o'sha bilan shug'ullanishlik, insonlarga zarar keltiradigan narsani ishlab chiqarishlik, bu ham harom. Bu ham harom kasb hisoblanadi. Shunday kasb bo'lsinki, odamlar foydalansin, duo qilsin. Shuning uchun ham payg'ambar alayhisolatu vasallam odob, xususan mana bu kasb korni odobida shunday dedilarki, "Yuhibbullohul amila iza amila an yuhsina" dedilar. Alloh subhanahu va taolo bir kasb korni, bir hunarmandni o'zini ishini mukammal, chiroyli ado qilishligini yaxshi ko'radi dedilar. Ya'ni ikkita kasb, ikkalasi ham bir duradgor. Bu ham ish qiladi, unisi ham ish qiladi. Lekin ikkalasidan Alloh taolo qaysi birini yaxshi ko'radi desa, ana o'sha ishini mukammal va mustahkam, chiroyli qilganini Alloh yaxshi ko'raveradi. Alloh taolo unga buyurtmachilarni ham ko'paytirib qo'yadi. Barakotini ham berib qo'yadi, fazlini ham berib qo'yadi. Nima uchun? Chunki mana shu qilgan ishigim, qilgan ishim birovga manfaat yetkazsin. Bir yil turmasin, 10 yil tursin. Ishlatib duo qilsin degan maqsadi bor. A bu odamchi bittasi, ha mendan ketguncha, egasi yetguncha, hozir shunga ko'taradi bu pul. Menga nima? Shu arzonrog'idan ishlataveray desa, haliginday Alloh taoloni unga yaxshilik nazar bilan qaramaydi. Alloh yaxshi ko'rishligi uchun ishini, har qanaqa ishini, har bir odam, muallimmi u, tijoratchimi u shafyormi, u duradgormi, kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'zini kasbini mukammal, mustahkam, chiroyli qildimi, Alloh uni yaxshi ko'raveradi. Buni isboti mana shu hududimizda, aytaylik O'zbekistonda 1000 ta novvoy bo'lsa, ha masalan, shu 1000 tadan sanoqlisini bozorni chaqqon qilib qo'ygan. Nima uchun? O'sha ishlatgan unni ishlatadi. O'sha ishlatgan suvni, tuzni ishlatadi, lekin chiroyli qiladi, mazali qiladi. Yegan odam maza qilsin, duo qilsin degan niyati bor. Shuning uchun Alloh taolo uni taniqli qilib qo'ygan. Barakotini ham berib qo'yadi. Ana 1000 ta buyoqdagilar, yopyapmiz, sal arzonroq bo'lsin deb qilyapti, lekin ana o'shanday nazarga tushmayapti. Shuning uchun bizni mana bu kasb hunar, xususan mana bu mavizamizdan ko'zlangan murod, xulosam shuki, ishimizni, har bir kasbimizni qanday kasbga ega bo'lishimizdan qat'iy nazar, u avvalo halol bo'lsin, insonlarga manfaat yetkazsin, Allohu taolodan rizqni talab qilishlikka omil bo'lsin, sabab bo'lsin. Rizqqa sabab deb tushunamiz. Xususan mana shu narsa meni boqiyapti deyishligimiz u e'tiqodimizga zid ekan. Allohu taolo tavfiq bersin, eshitganlarimizga amal qilib borishligimizda Alloh taolo bizlarga nusrat ato aylasin. Halol kasb bilan Allohning huzuriga borgan vaqtimizda o'z ahliyalarimizni, farzandlarimizni halol yedirib, halol ichirib, o'zining huzurida salomat iymon bilan, yorug' yuz bilan turishligimizni Alloh hammalarimizga o'zi nasib aylasin. Subhanakallohumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astag'firuka va atubu ilayk.
Bismillahir Rohmanir Rohim. Alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Allohim sendan yolvarib so'raymiz. Hammamiz senga muhtojmiz. Har bir rizq berguvchi o'zingsan. Har bir narsani ato qilguvchi o'zingsan, pokka parodigor. Bizlarga haloldan rizq bergin, haloldan kasb va hunar bergin. O'zingni huzuringa salomat iymon bilan, yorug' yuz bilan yuzlanishimizni Alloh nasib aylagan. Xalqimizga farovonlik, dinimizga quvvat, mu'minlarga omad bergin. Va sallallohu ta'ala ala xayr xulqihi Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rohimin.